stansiyasi to'xtatib qo'yganda davlat raqam belgisini boshirib harakatlanib kelyapti. Davlat raqam belgisini olasizmi? Ko'rsat nechiligini. Bo'l shunday bo'ldi. Sho'rish tumanida davlat raqami 75. Oching qani? Davlat raqamini ochingchi. Nima raqamda ekan? 75730 A bo'lgan Cobalt rusumli avtomashinasi davlat raqamini yashirib kelganligi aniqlanib, inspektorlar tomonidan to'xtatilib, qonun tartibida chora ko'rilmoqda. Bu transport vositasi davlat raqam belgisini yechib harakatlanib kelyapti. Davlat raqam belgisini qoplama bilan yoshib ketganligi aniqlandi. Qayerga chiqib ketyapti? Rahkaliga hurmat haydovchi. Nima unda qilyapsiz? Hujjatlar bering. Hujjatlaringizni bering. A soat ertalabki 4:45. O'zingiz taqsangiz bo'lmaydimi shu maskani? Voldir qo'ygan. Voldir nima uchun qo'ygan maskani? Niqobni o'zingizga taqib oling. O'zingiz taqmagansiz. Davlat raqam belgisiga loch chiqib olgan. Hurmatli haydovchi, nima sababdan bu loy tushib kelyapsiz davlat raqam belgisiga? Kim qilgan loy? Ha? Kim qilgan? Hurmatli haydovchi, nima sabab? Sabab nima? Davlat raqam belgisini yashirib kelish. Yaq keling, oldining oldiga qiling. Yosh bachalar yosh bachalar shunday qiladimi? Yoshbachalar atayin shu nomer. Olim qani? Oyida. 75X239 nima avtomashinasi? Nexia rusumli avtomashina davlat raqam belgisini yashirib haydab kelayotganligi uchun to'xtatilgan, to'xtamasdan harakatlanib, davlat raqam belgisi 75N356MA avtomashinasi to'xtash joyiga to'xtamasdan harakatlanib kelyapti. Assalomu alaykum. Kapitan chorayapman yo'l harakat xavfsizlik boshqarmasidan. Aka, olishdan. Ko'rmisizlar? Ha? Olishdan. Ha. Bo'm o'lib qoldi deyapti-ku shofir. Shofir bo'm o'lib qoldi deyapti-ku shofir. Nazasi qochgan. Ha? Nomer qani, nomer? Ha, yaxshi, nima qilay vangarda bo'lsa? Qoching. Yo, qochladimi? Bagajni oching. Bagajni. Bagajni sumka. Oching, oching. Nomer qani? O'g'irlanmagan mashina? Ha? Mashina o'g'irlanmagan, mol qochilmagan? Yo'q. Qani nomer qani? Nomer deb. Nimaga eshitdingiz nomerni? Ha? Haydovchi yo'q, nimasi qani? Mana ham qurib avtomobil yo'lda hozir bir 2 soat oldin avtoavariya bo'ldi. Haydovchi og'ir yotibdi. Tezlik tamasiga sabab nomer nima uchun yechiladi? Nomer tez yurish uchun yechiladi. Tez yurgandan keyin avariya bo'lyapti. Assalomu alaykum. Inspektor Sharifman. Ko'rmisiz? Nima sababdan davlat raqam belgisini yopib harakatlanib kelyapsiz? Buyoqqa keling. Oling uni. Nomerni oling maskani. Maska bu nomerga taqilmaydi. 75G408MA. Oldinikini ham oling. Oldini ham. Nima sababdan bunday yopib kelyapsiz, hurmatli haydovchi? Sababi yopishingizni. Bilmasmi, vrachga bilmasdan yopib. Ukangiz bilmasdan yopib qo'yibdi. Endi bildingizmi? Mumkinmasligini. O'tiring o'shunga keldi. Nima uchun davlat raqam belgisini to'sib harakatlanib kelyapsiz? Ha, necha nomer bo'lgan bu? 3 ta 7 qo'yib olgansizmi? Ha? Ha, davlat raqam belgisini yechib harakatlanib kelganligi uchun. Ha? Rasmiy kimga bildirdim men buni? Tezliğinizi koruyas mı? Hani tez edip geliyas. Ha? Hazır kunda hurmatlı haydavcı mı? Yetti kılığınız var size haydavcılar tez edip kopaydıkları için hoşu var yaptı. Sabahlarlı grup inspektörler tamamen uçbu hafta maşına geç. Kanlı çarak kuruluş için cari maydana koyulu yaptı. Numarın için kal? Bunun için devlet rakam belirsin. Yaşır fikir ya. Nexia rusumli oq transport vositasi davlat raqam belgilarini
özgürtük gülükten vaxtıda transportlar toplatılıp kaydolcuya. Kurban kaydolcu. Gel odaklar böyle gel. Gel bu işte. Gel bu işte. Bu oldu. Yaşık bu oldu. Gel sürü işte. Kalıptı bir yeri. Kurban kaydolcu. Kanunu talak bacağı. Hücretle tanıdım kılayım. Ok gelin başına. Kaltını geçmiş. Başına kaltını tanıdım kılayım. Başına kaltını tanıdım kılayım. Kurban kaydolcu.